O'zbekistonda 12-may kuni Toshkent vaqti bilan soat 15:27 da zilzila sodir bo'ldi. Bu haqida Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazi xabar berdi. Qayd etilishicha zilzila EP markazi Toshkentdan 411 km janubi-g'arbda, Surxondaryo viloyati Boysun tumanida joylashgan bo'lib, o'chog'i 15 km chuqurlikda, magnitudasi 6 ga teng bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi hududida sezilish kuchi Surxondaryo viloyatida 4-5 bal, Qashqadaryo viloyatida 4 bal, Samarqand viloyatida 3-4 bal, Jizzax, Navoiy, Buxoro, Sirdaryo viloyatlarida 3 bal, Toshkent viloyatida 2-3 bal, Toshkent shahrida 2-3 bal, Farg'ona viloyatida 2 balni tashkil etdi.